Mantella baland tog'lar tuhfasi. Betakror ayollar gazetasi Sug'diyonaning 34-sonida. Osteoxondroz qanday oqibatlarga olib kelishi mumkin? Tajribali shifokor bunga oydinlik kiritadi. Yuragidagi tushunarsiz g'ashlikdan qutulishni istagan ayolga ayollar klubi ko'makdosh. Hayotiy voqea: rafiqasining so'nggi kunlarida azob bergan erkak, uning taqdiri. Kommunal to'lov xizmatchilarini uyga kiritmoqchi emasman. Bunga mutaxassis nima deydi? Hamda sabzavotlardan 9 xil yangicha tuzlama retsepti. Sotuvda payshanbadan, o'tkazib yubormang. Mana Kristal ham sifatli, ham tejamli. Rahmat, oyijon, Kristal billurdek toza. Sevimli kanalingizda siz kutgan film. Beshta alohida obyekt uyushgan guruh shaklida harakatlanyapti. Ular signalimni tutishdi. Aftidan obyektlar siz tomon yo'nalgan. Uchrashuvga tayyorlaning. Harakat qilaman, lekin qanday tayyorlanaman, sir? Iltijo qiling. Gavayi orollaridan biridagi stansiya uzoq sayyoralardan kelayotgan radio signalni qayd etdi. Ko'nglim yomon narsani sezyapti. Qanday yomon narsani? Boshqa sayyoraga ko'chib ketishimizga to'g'ri kelmaydimi ishqilib? Barcha kemalar diqqatiga, jangovar trevoga. Xavfsizlik darajasi qizil. Barcha qurollar jangga tayyorlansin. Aslo o'tkazib yubormang. Dengiz jangi NTT oilaviy kanalingizda.